IT sohasi qanchalik shiddat bilan rivojlanayotgan bo'lsa, to'qimachilik ham taraqqiy etishda qolishmayapti. Muhimi sohada kadrlarni tayyorlash masalasiga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Xususan bu borada Markaziy Osiyoda ilk bor o'z faoliyatini boshlagan zamonaviy to'qimachilik dastgohlarida ishlashni o'rgatishga ixtisoslashgan o'quv markazi haqida Masuda Xudoyorova tanishtiradi. Har qanday soha rivojida avvalo malakali kadrga ehtiyoj yuqori, xususan to'qimachilikda ham. Bugun ushbu tarmoq mamlakatimiz iqtisodiyotining drayverlari qatorida. O'zbekistonning to'qimachilik mahsulotlari esa dunyo yuzini ko'ryapti. Endigi maqsad yangi bozorlarni ko'proq kashf qilib, tovar sifatini jahon standartlariga moslash. Bu qanday bo'ladi? Albatta, yo'nalishda professional kadrlarni tayyorlab, mutaxassislar sonini oshirish bilan. Zamonaviy to'qimachilik dastgohlarida ishlashni o'rgatishga ixtisoslashgan o'quv markazi Belgiyaning 85 yillik tarixga ega yetakchi kompaniyasi tomonidan ochildi. Bu markaz O'zbekiston va butun mintaqaning to'qimachilik sanoati rivojiga o'z hissasini qo'shishi bor gap. O'quv markazining asosiy afzalligi ta'limning mutlaqo bepul bo'lishidir. Mutaxassislar mana bunday zamonaviy uskunalarda ishlashni o'rganib, ishlab chiqarish samaradorligi va sifatini oshirish imkoniga ega bo'ladilar. Ushbu zamonaviy to'quv dastgohlarining harakatlanish tezligi an'anaviy uskunalardan 5 barobar yuqori. Bu to'qimachilik korxonalari va umuman sanoatning samaradorligini sezilarli darajada oshiradi. Demak, ulardan to'g'ri foydalanishni o'rganish va yetakchi mutaxassislarni tayyorlash eng muhim jihatlardan biri. Korxonani o'zida qiyin o'rganish, chunki u yerda ishlab turgan odam birovga o'rgatsa, ishini qoldirib, haligi to'quvchi vaqti bo'lmaydi. Samaradorlikka ta'sir qiladi. O'sha uchun ular harakat qiladi. Endi u vaqtini ularga oylik kerak, oylik ishlash kerak, ish unum bo'lish kerak. O'sha uchun bu juda zo'r tashkil qilingan narsa, kelajakda bu o'zini natijasini beradi. Juda katta foydasi bor buni. Yiliga yurtimizning barcha hududlaridan, qolaversa qo'shni davlatlardan qariyb 200 nafar mutaxassis ta'lim olishi rejalashtirilgan. Ularga uskunalardan to'g'ri foydalanish, nosozliklar paydo bo'lsa, ularni bartaraf etish tajribali mutaxassislar tomonidan o'rgatiladi. Xo'sh, nega bunday o'quv markaz ochish uchun aynan O'zbekiston tanlandi? We decided that it would be important to have a training center here in Tashkent. Ushbu o'quv markazining butun Markaziy Osiyo uchun filiali aynan Toshkentda ochilishi muhimligini angladik. Sababi bilamizki, O'zbekiston eng yaxshi paxta xomashyosining mahalliyligi, nisbatan arzon energiya va juda ko'p sonli texnik mutaxassislarga ega. Lekin mutaxassislardan maksimal foydalanish uchun ularni zamonaviy uskunalarda ishlashi uchun o'qitish kerak. Nega aynan O'zbekiston? Avvalo, sizda iqtidorli, shu sohaga qiziqqan yoshlar bor. Shunday ekan, ularni zamonaviy uskunalar bilan tanishtirish kerak. Agar yoshlarni darhol korxonaga ishlashga qo'ysangiz, ular bu uskunalarni ishlatishdan biroz qo'rqishadi. Bu markazda esa ular zamonaviy texnika va texnologiyalar bilan tanishish imkoniyatiga ega. When I came here 15 years ago, Uzbekistan was exporting cotton as raw material. Men mamlakatingizga 15 yil oldin kelganimda O'zbekiston paxtani xomashyo sifatida eksport qilar edi. Siz arzon narxda paxtani kilolab sotib, uni tayyor kiyim yoki mato shaklida, balki 7-8 barobar yuqori narxga qayta sotib olar edingiz. And with the support of your president, Prezidentingiz qo'llab-quvvatlovi bilan bu paxtani eksport qilishni davom ettirish o'rniga uni O'zbekistonda qayta ishlash jarayonini boshladingiz. Hozirgi kunda siz ishlab chiqarayotgan paxtaning 100% eksport qilinmaydi, balki qo'shimcha qiymat yaratiladi. Shuning uchun bu sohani qo'llab-quvvatlayotgan prezident tashabbuslari juda muhim. So that's why it's very important, the initiatives of the president who is really supporting this industry. Yangi ta'lim dargohi nafaqat tajribali kadrlar tayyorlashga, balki korxonalarning ishlab chiqarish hajmi va raqobatbardoshligini kuchaytirish va eng asosiysi, yurtimizda kambag'allik darajasini kamaytirishga hissa qo'shishi shubhasiz.